Salam əleykum Zaroz kanalının abunəçiləri. Sizlərlə fikirlərinizi inobata algan halda bugün Raycenter bazarımızdakı eng yaxshi sifatli ayak giyimlerini dükkanını sizlərə göstərib verəmə. Mənzilimiz tamam getdik. Darvozadan kirganimizdan keyin to'g'ri boraveramiz va 3-qatorni chap tarafına aylanamiz. 148-dukona giramiz. Assalomu alaykum Gulshodaxon, yaxshimisiz? Mani Zaroz kanalimdagi obunachilarim mendan shuni so'radilarki, sifatli, hamyonbop oyoq kiyimlarni ko'rsating dedilar va sizni dukoningizga keldik. Birinchi mani obunachilarim navni yaxshi ko'radi, bilasizmi, skitkani. Necha foiz skitka qo'ydingiz? Birinchi shuni aytali. Har xil narsalarga qarab 20%, 30% sizni nomingizdan kelsalar arzon aytib qo'yib beramiz. И vajlarimiz sifatli bo'ladi. Hamma yerdagidek aytadilar skitka skitka deb поделка narsalar bo'lmaydi. Босоножка larimiz olsak Sister Star firmaniki bo'ladi. Shuning чётки narsalar, кожа lar ham yumshoqqina, yaxshi narsalarni skitka qo'yib beramiz. Agar xohlovchilar bo'lsa, narsalarimiz ham bor, arzonroq 150 ming so'm bo'lib, ya'ni 150 ming so'mlik narsalarimiz ham bor. Вечерний lari, или xohlasalar mana shu Tamido firmalarni ham skitka qilib beraveramiz. 20%, 30% skitkalar bo'ladi. Hozir bu yerda bir xil ko'rinishda, lekin ikki xil kuvish bor ekan. Bularni farqi navda? Firmasida, качество sida, komfortida bo'ladi. Oyoqda kiysa o'zi ma'lum. Baribir yaxshi firma, yaxshi narsa, baribir boshqacha oyoqda. Bu necha so'm? Bularimiz o'zi sotilishda 450 ming so'm. Sizni klientlaringiz uchun 350 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bularning Bularimiz bo'lsa 250, 200 sotiladi. Sizni klientlaringizga 120 ming so'mdan qo'yib beramiz. Ana, ko'rdingizlarmi? Sizlarga shunday zo'r skidkalarni qo'yib beradilar. Hozir yozni kuni qizlarimiz eng trenddagi topchikalarimiz qaysi? Eng trenddagi topchikalarimiz ina shular bo'lib turibdi. Hozir oyoqqa kiysa вообще чётки turadigan narsalar. Toza geldi. Razmerlaridan muammo aytish kerakmaydi. Hamma razmerlari bor. И ESL modellarimiz yana hozir modadagi narsalar. Ishlari yumshoqqina bo'ladi. Yaxshisi modellar ham bular ham shu 30% skidkada qo'yib beramiz. Расцветка lari bor. Баклажка kuvish deb chiqib yotibdi. Necha kuvish? Ishilamimi? Баклажка larimiz ina bu narsalar bo'ladi. Ha, Bular ular. o'pchalisi, o'pchasiz har xil modellar bor. Qo'lingizdagilari ham shunday bo'lsa bo'ladi. Hozir trendda bo'lib turgan mana бабочка li topchikalarimizdan 280, 250 ming so'mdan sotilgan, 150 ming so'mdan qo'yib beramiz. Yaxshi. Magazinimizda ko'rdim, faqat yoshlarniki emas, analarimiz uchun ham kuvishlarimiz bor ekan. Bu topchikalarning narxlari necha so'mdan? Albatta, analarimiz uchun yana bugun toza tovarlarimizdan kelgan yengil, yumshoqqina bo'ladi кожа lar ham, yaxshi narsalar. Расцветка laridan problema etmasa bo'ladi. Razmerlar ham 36 dan 40 gacha chiqqan bo'ladi. Качество lari вообще zo'r, и komfort ham yaxshi. Цена larına kelsak, endi har xil topchikalarimiz shu 80 ming so'mdan boshlanib 350 ming so'mgacha bo'ladi. Qo'limdan kelgancha bu narsalar ham sizga 30% skitkada aytib beraman. Komfort modellarimiz bor. Bular ham расцветка lari вообще zo'r narsa, yengil narsa bo'ladi, yumshoqqina. Xudo xohlasa sizni adizdan kelganlari 30% skitkasi bilan beriladi. Rahmat. Gelinlarimizni giyintirib, уже to'ya hamma tayyorgarlik ko'rib turibdi. Gelinlarimizni giyadigan сапог lar ham bor ekan. Сапог lari necha ko'p qo'yibmiz. Yoz bo'lishina qaramay, сапог larimizni ham ko'p qo'yibmiz, chunki gelinlarimizni giyintirib turibdilar. И цена lar ham eng original сапог lar ekan, masalan, sezonda 750, 650 sotilgan сапог larimiz 450, 500 ming so'mdan turibdi. И yana ham skitka aytib beramiz sizni klientlaringiz uchun. Hozirgi toza modeldagi hamma сапог larimizdan topiladi. Расцветка lari полный paltolarning цвет ida bor. Katta rahmat. Sizni dukoningizda духи lar ham bor, Oriflame'ni hamma O'zim eng narsasidan bor ekan. sevadigan firmam, shuning uchun ko'p qo'yibman. O'zim a'zoman shu firmaga, shuning uchun. Oriflame номер 1. Oriflame hech qachon o'lmaydigan kompaniya. Hamma narsasi topiladi. Keyin mana ish qatardagi kuvishlar ham bahosini aytsangiz, men chunki o'zim ish kuvish yaqin qoldi. Bular necha so'mdan? Ularimiz Katerina firmasi, кожа lar yaxshisi bo'ladi. Подделка simiz 350 ming so'mdan shunday sotiladigan narsa o'zi. Sizni klientlaringizga 220 ming so'mdan qo'yib beramiz. Mani klientlarimni dim asirtirib berdingiz-ku. Ko'rdingizlarmi, sizlar uchun shunchalik 20% skidkadan ham tashqari yana skidka etib berib turibdi. Dukonimizga kelinglar, kuvishlarni hammasini ko'ringlar, birma-bir ko'rib. Xohlaganlaringizni olib ketishlaringiz mumkin. Скидка dan foydalanib qalinglar. Jasmin aka, asosiysi tuflilarni aytmoqmiz. Hozir вечерний kiyiladigan tuflilarimizni eng oldi modellari, balki moda kirib turgan narsalardan bor. Klientlaringiz uchun bular ham ichlari yumshoqqina bo'ladi. Silkali, вообще zo'r narsalar. Bular Bular narxi sizni nechada? klientlaringizga 30% скидка da aytib beraman. Narxlari har xil bo'ladi. 150 ming so'mdan 450 ming so'mgacha bor. Mening вечерний narsalarimizga kelsa, mening variantlardan ham topiladi. Ha, bu Золушка ni tuflisi-ku bu. Shuni oyog'imni yechib kelibmizda. Точно Золушка ni tuflisi ekan bu. Tuflilarimizdan santimetrlari dim ko'p Keyin ekan. o'qituvchilarimiz uchun Sister Star firmasidan bo'lgan кожа yumshoqqina tuflilarimiz ham bor. Hozir trendga chiqib turgan shuning o'kchalilari bo'ladi. Bular ham narxlarini sizni klientlaringizga arzon aytib beriladi. Razmerlari bormi? Razmerlari 36 dan 40 gacha, 41 gacha chiqadi bulardan. Haqiqiy Золушка ni tuflisi bunday ekan. Buni asl bahasi necha so'm devadingiz? Buni firmasi Lady Beauty bo'lib 450 ming so'm, 400 ming so'm atrofi sotiladi. Lekin hozir 150 ming so'mdan скидка da qo'yibmiz. Ina haqiqiy скидка ni bombasi bo'ldi, qizlar. Bu tuflini durishina qaranglar. Yo'q, gapiraver. Hozir trendga yetib turgan тапочка lardan bugun yangi tovar bo'lib kirib kelgan bizlara. Сеточный larni har xilisidan bor, узкий oyoqlar, широкий oyoqlar. Razmerlari 36 dan 40 gacha topiladi. Bularni ham arzon narxlarda aytib beramiz. Buni bugun olib o'xshaydi. Ha, shuni цена si yodda yo'q. Цена sini kelganda ko'raverasizlar do'konda esa. Toza keldi, hali baholari endi qo'yilayotir. İçanda законный tuflilarni, тапочка larni maqtadik. Endi mani o'zimning krossovka yaxshi ko'radigan qizlarimiz uchun krossovkalarni ham birma-bir baholari bilan aytib berasiz endi. Sizlarga to'g'risini aytsam, tufli, uning o'kchasi bilan yurishlardan lazzat beraman. Ishining krossovkalarda, ketalarda yengil uchib-uchib yurayman. Bu ketalarimizni, krossovkalarimizni baholarini aytib berasiz endi. Baholari bularniki ham shu har xil bo'ladi. Вид larini kelsak, har xil вид da topiladi. Qo'lingizdagi modellarni 150 ming so'mdan 350 ming so'mgacha bor. Bularni ham sizni klientlaringizga hammasini 30% скидка da aytib beramiz. И keyin ko'pincha akalarimiz qidirib yurgan variantlar, platforma variantlarimiz bor. Ichiga platforma qo'yilgan. Ko'p akalarimiz qidirib yuradi. Bularni ham цена larini arzon narxda aytib beramiz. Выбор i dim ko'p. Расцветка lar ham bor. Esa hammasini do'konda kutamiz. Kelaverasizlar. Zaraus kanalining obunachilari, men Zarinani kanalimdan, Jasminani adimdan keldim deb kelib, sumkalarni to'ldirib, xaltalar asar uydan pullarni olib kelaverasizlar. Bu тапочка ketishni xohlaysizlar? Inansa sizlarga. Bu тапочка larimiz 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan nima beradi? Hech narsa bermaydi. Bularning sifatini qaranglar. Bu do'konimizda ishingni yine zo'r тапочка lar ham arzon bahoda ko'p ko'pdilar. Asa Gulshodaxon, sizga kattakon rahmat. Mana obunachilarimni do'konimizda kutib qolamiz. Kelaverasizlar. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun sizlarga rahmat. Kanalimizni obunachilari, adresimizni to'liq tushundingizlar degan umiddaman. Sizlarga bugungi обзор imiz yoqqan bo'lsa, like bosib, подписка bosib, kommentariyada yana qaysi yerga borib, qaysi do'konga borib, navlarni обзор etib berishimni xohlasangizlar, bemalol kommentariyada yozib qoldiringlar.